Prezident maktabi bugun ta'lim tizimining asosiy nuqtasiga aylanayotgani bor gap. U yerdagi zamonaviy metodika salohiyatli yoshlarning ko'payishi va yuqori natijalarni qo'lga kiritishda muhim mexanizm bo'lmoqda. Oldingi paytimdagi maqsadlarim kam ekan, ya'ni ulardan ham yuqori marralarga men erisha olar ekanman va bularga aynan shu maktab menga ko'prik bo'ldi. İlk bor bu maktabga kelganimda men xuddi ertaklar makonga tushib qolganday o'zimni his qilgandim. Negaki oldin bunday sharoitlarni ko'rmaganmiz. Davlatimiz rahbarimizni 3-chi renessans poydevorlari, ya'ni avlodlari deb atadi. Xudo xohlasa biz bu ishonchni oqlaymiz. Nurshoda Qodirberganova, Orif Qarshiboyev, Bobur Davidovlar Nurafshon shahridagi prezident maktabida tahsil oladi. Ular dunyoning top universitetlaridan eng ko'p grantni qo'lga kiritgan o'quvchilardan. Prezident maktabiga kirganimdan keyin dunyoqarashim o'zgardi va keng dunyoqarashga ega bo'ldim va anchadan beri ikkilanib kelayotgan maqsadimga erishdim. Ya'ni o'zimni kelajakda qaysi sohani tanlashimni aniq qilib oldim. Barcha o'quvchilar juda ham aqlli, juda ham bilimdon edi va shunga yarasha talab ham juda ham yuqori edi va biz shu kirganimizdan boshlab shu talablarga javob berib kelmoqdamiz va bundan ham yuqori natijalarga erishishga harakat qilyapmiz. Qachonki men prezident maktabi ochilishini eshitganimda juda ham quvonchga to'ldim. Ya'ni bu maktabga topshirish fikri menda uyg'ondi va qabul natijalari chiqqanida behad xursand edim. Chunki sanoqli talabalarning ichida mening ham ismim bor edi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, mening maqsadlarim tubdan o'zgarib ketdi. Chunki yanada yuksaklikka ko'tarildi desam ham bo'ladi. Bu yerdagi o'qitish tizimi bizning oddiy maktablarimizdan juda ham farq qilardi, chunki bu Cambridge sistemasiga asoslangan. Boshida albatta oson bo'lmadi, lekin biz buni uddasidan chiqdik. Bunga albatta sababchi bizning ustozlarimiz bo'ldi. Tinmay izlanishdan to'xtamadik va ular ham bizga hattoki yarim tunda yordam kerak bo'lsa ham aloqaga chiqib va o'sha o'zimizda tug'ilgan savollarga javob berardilar. Hozirgi kunda bu maktabda biz Cambridge fanlarini o'qiymiz. Tanlov fanlari asosida 3-tasini tanlash imkoniyatiga egamiz. Bu yerda u darslar hammasi ingliz tilida olib boriladi. Har bir fanda chet tillik o'qituvchilar bor. Ular bizga chet tillik, ya'ni hozirgi kundagi eng zamonaviy bilimlarini biz bilan bo'lishadi. Joriy o'quv yilida ushbu prezident maktabi o'quvchilarining nufuzli xorijiy oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olish uchun yutgan grantlari qariyb 5 million AQSh dollariga yaqinlashdi. Bu atiga 15 nafar o'quvchining natijasi xolos. 10 dan ortiq universitetlarga kirgan bo'lsam, umumiy miqdorda 300 ming dollardan ortiqroq grantlar keldi. Top universitetlarga qabul jarayonida turibmiz. Hozirgacha bo'lgan universitetlarda afzal ko'radiganim Amerikaning Colorado State University hisoblanadi. Undan tashqari undan ham balandroq universitetlarga topshirganman hozirgi kunda. Ulardan ham javob xati kelishini kutyapman. Yangi grantlarim soni 810 ming dollarni tashkil etadi. Bularning ichidan dunyoning top 300 ga kiradigan Lancaster va Arizona universitetlaridir. Maqsadim AQShdagi Arizona universitetida tahsil olish. Hozirda 20 ga yaqin universitetlardan letter of offerlarni qabul qilib olyapman. Masalan, AQShdagi Arizona universiteti bor, Wingate universitetidan va Germaniyadagi Lancaster universitetidan va ba'zilaridan scholarship ham qabul qilyapman. Umumiy miqdorda hozirgacha 480 ming dollar grant sohibiga aylandim. Bu hali boshlanishi. Bugun ularning maqsadi aniq. Qiziqqan sohasining yetuk mutaxassisi bo'lish yo'lida o'z dunyoqarashiga ega. Qahramonimiz Orif iqtisodiyot sohasini tanlagan. Malakali iqtisodchi bo'lish uchun mustahkam poydevor hozirlashga kirishgan. Men yoshligimdan boshlab iqtisodchi bo'lishni orzu qilardim. Lekin oldimda ikkilanishlar bo'lardi. Lekin bu maktabga kirgandan keyin o'zimga aniq maqsad qo'yishni o'rgandim. Hozirda bu yerda darslar ingliz tilida bo'lgani uchun ham har bir o'quvchi ingliz tilini deyarli mukammal biladi. IELTS sertifikatini bu yil o'quv yili boshlanish olgan edim va o'sha sertifikat bilan universitetlarga topshirdim. IELTS sertifikatidan hozirda meni balim 6.5 hisoblanadi, lekin kelajakda men uni ham ko'tarmoqchiman. Yana boshqa chet tillarni o'rganishni oldimga maqsad qilib qo'yganman. Nurshoda esa yurtimiz ta'limiga o'z hissasini qo'shmoqchi. U uchun xalqaro tajribalar qiziqarli. Men ta'lim sohasini tanladim. Chet el universitetida o'qib, u yerdagi ta'lim jarayonlarini o'rganib, shularni o'zimning yurtimda ham tatbiq etishni oldimga eng katta maqsadlarimdan biri qilib qo'yganman. Chet elda o'qishni maqsad qilib qo'yar ekanman, albatta bu uchun ko'plab tillarni ham bilishim kerak va hozirda men ingliz tilidan tashqari rus tili va qozoq tillarini bilaman va turk tilini o'rganmoqdaman. Albatta bu hammasi emas va kelajakda qo'ygan maqsadlarim bor. Ko'plab davlatlar gaplashadigan tillar men uchun juda ham qiziq
va ularni o'rganib, insonlar bilan muloqot qilishni xohlayman. Bular nemis tili, shu o'rinda fransuz tillaridir. Yoshlarga yaratilayotgan hamma imkoniyatlarni men o'zimda ko'ryapman va buni his qilyapman. Birinchi oldimizga qo'ygan maqsadimiz mana shu prezidentimiz bizga bergan imkoniyatlaridan to'g'ri foydalangan holda ishonchlarini oqlashdir. Boburni yurtimiz avtomobil sozligining kelajakdagi lider mutaxassislardan bo'ladi desak adashmaymiz. Sohaning yanada taraqqiyoti yo'lida o'ziga xos rejalari, tashabbuslari bor. Men eng yoqtiradigan soham bu avtomobil dizayni va yurtimizda bu sohada keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda, lekin men o'ylashimcha bu yetarli emas. Shuning uchun chet elda bilimlarimni oshirib, O'zbekistonga qaytib, xuddi shu sohaga o'zimni ulkan hissamni qo'shmoqchiman. Biz moslashuvchan kadrlar bo'lishimiz kerak. Buning uchun eng foydali narsalar bu tillarni o'rganish. Mening birinchi qiladigan ishim bu Germaniyaga borgandan keyin birinchi bo'lib nemis tilini o'rganish, rivojlanib borayotgan davlatlarning tilini o'rganish, ya'ni Xitoy tili, Koreys tili va arab tillarini o'rganish oldimga qo'yilgan eng katta maqsadlarim. O'quv yilining tugallanishiga hali 4 oy bor. Demakki, 5 million dollarlik xalqaro grant yana millionlarga ortadi. Dunyoning top universitetlaridan javoblar kelishi davom etmoqda. 50dan ortiq universitetlardan qabul xatlari allaqachon kelib bo'ldi. Hozir yana bu jarayon davom etmoqda. Asosan bu o'quvchilarimiz Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropadan, asosan Germaniya, Buyuk Britaniya, Avstraliya va bir qancha Osiyo universitetlaridan qabul xatlari kelib tushmoqda. Aynan bu universitetlarda grant yutishlarida, ya'ni qabul xatlarining kelishida nimalar sabab bo'lmoqda degan savolga to'xtaladigan bo'lsak, asosan o'quvchilarimiz dastlab o'sha xorijiy tilni bilish to'g'risidagi sertifikati, ya'ni IELTS. Deyarli 95% IELTS sertifikati bor, o'rtacha o'sha 7 ball sohib bo'lishgan umumiy olib qaraganda. Bundan tashqari, ya'ni xorijiy universitetlardan grant yutishda asosiy rol o'ynovchi SAT sertifikati bor. Bu asosan o'quvchini qobiliyatini aniqlovchi test hisoblanadi. Ya'ni hozirda o'sha prezident maktabimizda bitiruvchilardan 10 nafarida o'sha SAT sertifikati mavjud. Ya'ni bizdan o'sha 1470, jami 1600 bo'lsa, 1470 o'sha ballni ham sohib bo'lishgan. Ta'kidlash joiz, ta'lim muassasasida 168 nafar o'quvchi tahsil oladi. Ularning 25 nafari bitiruvchi bosqichda, ilk qaldirg'ochlar. Shunga monand yutuqlar ham dastlabkisi. Hali kelajak yanada yuksak marralar oldinda.